hech qachon bu mashinani ola olmaysizlar agarda kechasi bilan telefon o'ynab qizlar bilan gaplashib bitta tayinli ish qilmasanglar и obedgacha uxlasanglar. Bu videoni obedgacha ho'kizga o'xshab uxlaydigan o'rtoqlarga jo'natib qo'yinglar. ضايع بين الحيوت وما لقيتش بلاصة حومة بين بلاد الهوت يما خلوني بشي خامس موت ضايع بين الحيوت وما لقيتش بلاصة حومة بين بلاد الهوت يما خلوني بشي خامس موت Gaplashyapsizmi? Musulmon bo'lib gaplashing. Birovni dilini og'ritadigan gap gapirmaydi musulmon. G'iybat qilmaydi musulmon, tuhmat qilmaydi musulmon, yolg'on gapirmaydi musulmon, aldamaydi musulmon, so'kinmaydi musulmon. Shu oziz musulmonda ozimi degan savolni beraman. Misol sizlar bilan ko'z tanish bo'lishim mumkin, siz bilan gaplashgan joyim yo'q. Lekin shu yerda o'tirganlar juda yaxshi bilasiz o'zingiz og'iz nimaligini. Men ham juda yaxshi bilaman og'zim nimaligini. Musulmon og'ziga harom narsa solmaydi. Nos solmaydi, sigaret tortmaydi. Aroq, vino, konyak degan negalib, psixotrop tabletkalar, chilim, kalyan. Og'zini toza tutadi. Nimaga? Shu og'iz Alloh deydi. Shu og'iz bismillah deydi. Hech o'zi yer qimmillaganda la ilaha illalloh deysiz-ku, to'g'rimi? Hech olmaganda. O'shaning uchun Alloh chiqadigan yo'lni toza tutish kerak. Mana mehmon keladi, shu uyni tozalashgan-ku, to'g'rimi? Ag'ini qilib, bu yog'ini qildi. Qancha tozalashgan? Ha, og'zimizda Alloh chiqadigan mana og'iz toza turish kerak. Ha, bugun inaynisi ham, buvisi ham, hammasi ham shu og'izdan chiqadi. Yana zikr qilib o'tiraveradi, subhanalloh. Qana og'iz bu og'iz. Shakaroq og'iz bu og'iz. Qur'on ham o'qiveradi. So'kinaveradi ham, g'iybat ham qilaveradi, la ilaha illalloh ham deyaveradi. Nima bu? Nima deb tushunish mumkin? Endi faqat shu qoidalar bo'yicha yashang. Kim sog'insa topadi. Kimga keraksiz telefon qiladi. Kim xohlasa yoningizga keladi. Kimga yoqmasangiz oq yo'l.